assalomu alaykum hammanglarga universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan o'zbek milliy taomlaridan mosh kichir tayyorlaymiz toshkentcha usulda albatta hamma viloyatlarda har xil tayyorlanadi birinchi bizga piyoz go'sht kerak bo'ladi ortiqcha narsa solmayman xohlaganlar kartoshka solishi mumkin lekin biz kartoshka solmasdan tayyorlaymiz bu o'zinglarni xohishinglarga qarab go'shtlarimizni kichkina mayda kubik qilib to'g'rab olamiz hammasini piyozimizni ham parrak qilib o'rtacha qalinlikda to'g'raymiz moshkichirga ko'proq yog'li go'sht ishlatganinglar yaxshi mazaliroq chiqadi to'g'rab tayyorlab oldik endi qozonimizga yog' solamiz man ikki cho'mich yog' solaman doim hammaen sharoitinglarga qarab solasizlar kim yog'sizroq xohlasa yog'siz piyozimizni solib qizib turgan olovga yaxshilab qovuramiz piyoz yumshab sariq rang bo'lguncha bir osh qoshiq tomat solamiz agar tomatinglar rangi yaxshi chiqadigan bo'lsa yarim osh qoshiqda ham qizaradi man bir osh qoshiq soldim ozgina tuz sepamiz juda ham ko'p emas ozgina mazza berish uchun yaxshilab piyozni o'lib kamayguncha qovuramiz piyozimizni endi ustidan olamiz ozgina yog'i bilan tagida ozgina yog' bilan piyoz qoldiramiz ko'p qoldirmaymiz piyozimizn ustiga talinka yopib qo'yamiz go'shtimizni solib yana qovuramiz 7-8 minut yarim choy qoshiqda osh qoshiqda tomat solamiz qovuramiz yana buni ham endi suv solamiz suv 2-2,5 litr suv soldim boshqa qaytib suv solmadim 1,5 stakan moshimizni tozalab yaxshilab yuvib olamiz moshkichirga qanchalik mosh ko'proq bo'lsa shunchalik moshkichir chiroyli mazali bo'ladi yuvilgan moshimizni suv qaynab chiqmasdan oldin solamiz qapqog'ini yopib qaynashini kutamiz past olovda mosh ochilguncha qaynatamiz guruch ikki stakan guruch soldim moshimiz mana yaxshilab ochildi past olovda qaynatish kerak moshkichirni mana moshlar hammasi yaxshi ochilgandan keyin guruchimizni yuvib solamiz boshida o'rtacha olovda qaynatamiz suvlari sal kamayguncha tuz solamiz tuzini ko'rasizlar birdan tuzlik qilib yubormanglar suvi kamayib yana sho'r bo'lib qolishi mumkin moshikchani tinmasdan kuvlab turamiz guruch tegiga oladigan narsa bo'lgani uchun mana sekin quyilishni boshladi yana tuzi past bo'lsa ozgina tuz solamiz endi suvni tortgandan keyin olovni eng pastga qo'yib aralashtirib turamiz boyagi piyozimizni yog'ini sooramiz tinmasdan aralashtirib turaveramiz suvini yaxshilab tortgunicha mana oxirigacha suvlarni hammasini tortdi guruch bilan suvi yaxshilab bir biriga ilashib aralashib ketishi kerak suv boshqa bo'lishi kerak emas mana moshkichirimiz tayyor yoqimli ishtaha tayyorlab ko'ringlar keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar